Assalomu alaykum. Faz yo'ldosh obunachilari. Mana 2025-yil 8 aprel kuni penobloklar quyilyapti. Mana taklanish latoklarni olib chiqyapti, mana g'ishtlarni olib chiqyapti. Kanalda yangi bo'lsalaringiz obuna tugmachasini bosingizlar. Like bosib qo'llangizlar. Mana latoklar, tumbalar quyilyapti. Shing'illama o'tir. Mana penobloklarimiz ideal holatda, juda mustahkam. Nima kulasan, Quvonch? Nima kulasanmi? Ha? Bu nima bu? Nima bu? Jinoyat qilyapsanmi? Halol halol mehnat, halol mehnat. Toshli ya. Turibdi, halol mehnat bu. Qodir nima deng, to'g'rimi uka? Ha, jiyan.